Oppo bizga mana shu hafta taqdim qilingan Reno 7 smartfonni test uchun yuborishdi. Rahmat Oppo. Hamma ma'lumot va fayllaringizni bekitish uchun juda ham qulay telefon ekan. Xuddi faqat shu uchun yaratilgandek. Interfeysi ham o'zbek tilida. Men uchun bu noodatiy narsa. Lekin bu mavzuga hali qaytib kelamiz. Hozir esa salom. Bu Technoplov, men Sadul Abdullayevman, Faris Boss. Odamlar meni ko'radiganlarning 70% kanalga obuna bo'lmagan ekan. Kanalga obuna bo'lmasdan videolarni ko'rishar ekan. Kanal rivojlanishiga yordam bermoqchi bo'lsangiz, shunda obuna tugmasini bosib qo'yib, videoga like bosib qo'ysangiz, juda ham katta yordam bo'lgan bo'lardi. Baribir har doim ko'rar ekansizlar. Rahmat. Unboxing qilib bo'lishim bilan vuy dedim, chunki korpusi charm bilan qoplangan, premium charm bilan. Bu buning narx segmenti uchun juda ham noodatiy holat. Chunki narxi 4 million 200 ming so'm. 128 GB'li xotira va 8 GB'li RAM bilan. Ya'ni hozirgi kunda taxminan 370 dollar atrofida. Agarda shu narxni 17900 so'mlik Wendy's cheeseburgerlarda hisoblasak, demak, bu telefon taxminan 234 ta cheeseburger turar ekan. Aytgancha Wendy's ga borib qolib bitta istalgan burgerni xarid qilsangiz, mandan sizga bitta Coca-Cola bepul. Faqat Techno Burger promokodini ishlatganingizni unutmang. Yetkazib berish Telegram botida ham shu promokodni ishlatsangiz bo'ladi. Havola pastda. Aytgancha juda ham qiziq funksiyasi bor ekan. Masalan, mana ovqat yeyotganingizda qo'lingiz kir bo'ladi va qo'lingiz kir bo'lgan paytda u bukim telefon qilib qolsa, yo'q, qo'l bilan telefoningizni tekis kelmaydi. Ana shunaqa holatlar uchun Oppo Reno 7 da havoda bajariladigan ishoralar bor ekan. Mana masalan, ovqat yeb turibsiz, telefon jiringlab qoldi. Jiringlab qoldi va shu payt qo'lingizni mundoq qilib, mundoq qilsangiz telefon ko'tariladi. Pokaji. Telefon ko'tarildi. Endi dizayn yoqdi. Rostdan ham yoqdi. Meni dizayn bo'yicha qoniqtirish juda ham qiyin, o'zingiz bilasizlar. Faqatgina agar displeyning ustida mana yopishtirilgan ingichka qatlamni inobatga olmasak, haligi qirrali iPhone 12 mini yilidan dizayni umuman qolishmaydi. Hattoki o'tib ketadi ham. Qarang, kamera moduli ham chiroyli bo'lib, bir burchakka sig'ib turibdi. O'zi ham to'r burchak, chetlari ham kamera modulining ham chetlari qirrali. Korpusni ham o'zi ingichka va chetlari qirrali. Orqasidagi charmni rangi esa tong rangini eslatadi va hayotda ko'rayotganingizda anu arzon yoki bachkina bo'lib ko'rinmaydi. Aksiga dizaynga juda ham ko'p ishlov berishganligi bilinib turibdi. Mana bu yerda esa kameraning atrofida dumaloq chiroq joylashgan va telefonni quvvatlantirayotganingizda u dumaloq bo'lib yonib turadi. Xullas, estetika bo'yicha buzib tashlashgan. 10 dan 8 beraman dizayniga. Telefon oddiy haddan oshib ketmagan gaming uchun to'g'ri kelaveradi, chunki bu yerda Snapdragon 680 octa-core protsessori bilan 8 GB RAM bor. Masalan, PUBG o'ynasangiz, grafikani HD holatga o'tkazsa bo'lmas ekan va displeyni o'zi 90 Hz'li bo'lsa ham, o'yinni ichida FPS'ni maksimal holatga yoqib qo'yganidan keyin ham 60 FPS saqlanib qoldi. Ahamiyat berish kerak bo'lgan narsa, bu yerda o'yin fokusi rejimi degan narsa bor. O'yin o'ynayotganingizda telefonni barcha elementlari sizga xalaqit qilmaslik uchun o'chiriladi. Hattoki o'yindan chiqib ketaman desangiz ham, mana bu yerda joylashgan pardani tortib, o'yin fokusi rejimini o'chirib, ana o'shandan keyin o'yindan chiqib ketsangiz bo'ladi. Xullas, eng muhim payti birdaniga menyuga chiqib ketmaysiz va u bukim ham telefon qilib qolmaydi. Bundan tashqari yana bitta noodatiy funksiya bor ekan men uchun. Mana shu ichida joylashgan 8 GB RAMni agar xotira bo'sh bo'lsa, 2, 3 yoki 5 GB'ga yana ko'paytirsangiz bo'lar ekan. Bunaqasini kutmagandim 370 dollarlik telefondan. Interfeys ba'zi paytlarda sal qotib ishlayapti, masalan, menyuni u yoqqa bu yoqqa o'ynatsangiz, ammo bu yerda batareyani ko'proq sarflab va telefonni qizdirib ishlaydigan yuqori unumdorlik tizimi bor. Uni yoqasiz va telefon ko'proq energiyani sarflasa ham tezroq ishlab ketishni boshlaydi. Keyin teskarisi ham bor bu yerda. Batareyani tejash tizimidan ko'ra batareyani super tejash rejimi ham bor bu yerda. Negadir interfeys o'zbekchada bo'lsa ham, buni rejim so'zini ishlatar ekan, ruscha rejim so'zini. Xullas, shu super tejash rejimida telefon 2 kungacha ushlash kerak quvvatni. Batareya o'zi 4,5 mAh va komplekt ichida chiqadigan quvvatlagichda 61 minut ushlab tursangiz 100% gacha to'ldirib berar ekan. Masalan, 5 minut zaryadkada ushlab tursangiz 1,5 soat kino ko'rishingizga yetar emas quvvat. Sinab ko'rdim, 1,5 soat emas, 1 soatga yetdi lekin. Operatsion tizimi Color OS 12 yomon emas, chunki mana shu operatsion tizimda barcha harakatlarni swipe yordamida amalga oshirsa bo'ladi. Orqaga qaytasiz, oldinga borasiz. Hattoki hamma programmalarni bitta tugma yordamida yopib borsangiz bo'ladi. Masalan, ba'zi bir boshqa telefonlarda har bir programma
programmani bittadan yopib o'tirishingiz kerak bo'ladi 20 ta 30 tasini. Lekin o'zbekcha interfeysda ba'zi bir so'zlar g'alati tarjima qilingan. Masalan, soatni tanlayotganingizda nechidan nechigacha emas, kimdan kimga deb yozilgan. Yoki masalan o'sha ruscha rejim so'zi. Agarda bir boshqa o'zbekcha interfeysga ega bo'lgan telefonlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, Joyda mobil ilovasida hammasini 12 oyga bo'lib muddatli to'lov yordamida xarid qilsangiz bo'ladi. Yaqinda ta'mirlash ishlari bo'lgan edi o'sha yerda, shuning uchun yaqin orada siz ishlata olmagan bo'lishingiz mumkin. Bu ilovani hozir hammasi joyiga tushib bo'ldi, hammasi ishlayapti. Lekin bir payt ilova ishlab qolmaganiga hamma kreditlaringiz yopilib ketdi deb o'ylamang. Aslida Joyda ilovasida nafaqat mobil telefonlarni, undan tashqari esa kommunal xizmatlarga pul to'lasangiz bo'ladi, pul o'tkazsangiz bo'ladi va kiyim-kechak, mebel, hattoki qimmatbaho buyumlarni sotib olsangiz ham bo'ladi. Online qulayliklar O'zbekistonda rivojlangani yaxshi bo'yapti. Havolani videoning tagida qoldirib ketganmiz. Demak, kamerasi. Bu kamerani Oppo Sony bilan birgalikda ishlab chiqargan va $370 uchun mos ravishda ishlangan desa ham bo'ladi. Shuning uchun uni $1000 oshiq bo'lgan smartfonlarning kameralari bilan solishtirish kerak emas. Asosiy kamerasi 64 megapikselga ega, ammo aynan 64 megapikselda rasm olishingiz uchun maxsus bitta tugmani bosib qo'yish kerak bo'ladi. Mana solishtiring. Bitta rasm oddiy tizimda olingan, bitta rasm esa 64 megapikselda ishlatib olingan. Uchinchi kamerasi ham 2 megapikselga ega va 15 martalik va 30 martalik zoomni ta'minlab beradi. Undan tashqari bu yerda sunni intellekt bor. U rasmlarni suratga olganingizdan keyin ularni yaxshilab, chiroyliroq qilib chiqarib beradi va tun paytida ham rasmga olsangiz bo'ladi mana shu telefonga. Undan tashqari mikro lens, ya'ni istalgan bir jismni juda ham yaqin qilib makro rejimda rasmga olsangiz bo'ladi. Ana endi o'zim ham rejim deyapman. Oldi tarafdagi selfie kamerasi esa 32 megapiksel bilan jihozlangan va HDR va HDR siz rasmga ola oladi. Lekin rasmga olgandan keyin sizni chiroyliroq qilib ko'rsatgan harakat qilar ekan, men esa tabiiy rasmlarni ko'proq yoqtiraman. Mikrofonni ham sinab ko'rdim, mana. Xo'sh, mana selfie kamerasini videoga olishi. Ovozim qanaqa eshitilyapti bilmayman, yana ozgina shamol bor. Montajda ko'ramiz nima chiqqanini. Kamera bo'yicha fikrlaringizni izohlarda kutaman. Qani o'zingizlar baho beringlar shu narsaga. Eng qizig'i Reno 7 agar displeyga sizdan ko'ra yana bu kim qarayotganini bilib qolsa, intellektual bekitish tizimi yordamida hamma chiqib kelayotgan xabarnomalaringizni bekitib qo'yadi. Kim biladi endi tanishlaringiz sizga qanaqa bemaza narsalarni yozishini. Agar shu narsalarni begonalar bilmasin desangiz, mana shu telefon siz uchun. Undan tashqari bu yerda shaxsiy seyf degan narsa bor. Ya'ni xohlagan rasmlaringizni yoki fayllaringizni seyfning ichiga bekitib qo'yib, kodlab qo'ysangiz bo'ladi. Hattoki menyudagi ilovalarni ham bekitib qo'yib, ustiga parol qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Tanishlaringiz telefoningizda birdaniga Tinderga o'xshagan programmalar borligini bilib qolsa, noqulay bo'ladi. Hali yana Tinderingizga kirib ko'rgani harakat qilsa, undan ham dabdalasi chiqib ketadi. Shuning uchun shaxsiy hayotni begonalarga ko'rsatgisi kelmagan odamlar uchun yoki ikkinchi xotini borlar uchun juda ham to'g'ri keladi. Mana shu telefon. Xo'sh, bu Oppo Reno 7 edi. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Kamera bo'yicha fikrlaringizni izohlarda yozib ketganingiz esingizdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.